Hammaga salom do'stlar. Salomlar qul bahrimjon. Akalar, bugun sizlar bilan bizlar Free Fire o'yinini mazza qilib o'ynashga harakat qilamiz akalar. Xo'p. Mana o'yinga sekin-sekin mazmunli bo'lib kiryapti. Akalar. Vashi. Dahshat o'yin ekan Free Fire. Menga yoqdi lekin. Menga dahshat yoqib tushdi. Zo'r o'yin ekan. Bana reklamalar yukarı taşıyamız akala. Bana ben piyirten az önce kurup durgun bu sularını gerek. Ve şiii çötü gibi ola. O bizde bitvan tarlayımız. Bitvan. Bunda gazdan tarlayımız. Konu kötü kötü kakalık. Sekin sekin hozir shipoq shipoqlab tashlaymizda. Kim qutqaring deyapti, biz borib shipoqlatishimiz kerak hozir. Shipoqlar ichiga paytim opa. Xo'p ana. Pastda bunday qotmasa o'ynasa bo'lardi. Opa. Qansa. Pastga menimcha. Aytdim mı? Qoq qo'yaman, nima deysan? Yo! Aqlim turg'izdi. O'z bir dona men qopman-da akalar. Bu to'g'rimni hamma pul safra bordim. Ochilsa diyor videoni davom ettiraman. Mana video ochildi. Qayerda? Mana shu turlardami? Shipoqlatish kerak. Qona. Qoch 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 qoch. Voy! O'ldim. Bu bakalar videoni chizmaymiz. Hozir o'ldirishadi. Bu videoyu da bitiremiz. Akela ula yuttu bizde. Doktorum ne? O olaylı mı onlar sırardı? Dakşı kere ularken. Açılsaydı ona tez rak. Bu tipte çağırdık. Opa. Han loylar var mı? Loylar. Loylar borusu haber vereyim de geneken. Bir maşayır. İyi miyim demek attım. Kona. Başı oynayıp koyamam. Biz avvalroq o'ynashim kerak ekan bu endi. Mana Alloh yordam beraylik, mayli. Akang bilan o'ynashmagin, Alloh bilan o'ynashgandek bo'lasan. Turdi bu. Bo'ldi, vashiy, Bahrom aka qoqib qo'ydi degan yozib chiqadi hozir.
Qani? Qani u? Qoq tashiyman u. Qoq tashiyman. Vashi, akala. Tug'man. Tug'man-da menga tug'un qo'yganman. Shuni zo'r o'ynashdi. Mana akala. Yurib biz ham shilpillatib qani. Qani. Qanula. Qani? Ularga ko'rmayapman. Tushunarli. O'zlarini o'zlar sezib qo'yishadi. O'q meni otdi. Akangni otsang yomon bo'ladi. Vah, o'ldik akalar, o'ldik. Menda loy yo'q. Panda yordam bermaydi menga. Kerakmi narsa ekanda o'zi ham. Bir qoy bilan bir paydo bo'ladi, qoy. Tarifga. O'ldirib qo'y. Katta sovg'iga bo'lding. Ama alular. Bir uch qazyapmiz. Bitta qurol olay, kalash olay, kalash bilan yorib qo'yaman. Avvalroq kalash olishim kerak edi. Ochil, ochil simsim, ochil. Ochil, ochil. O'z kesmoqchi edim, ochiladimi deb. Kir endi ichkariga. O'z kirsa kerak hozir. Kirmaydimi, kel. Kirmasa kirgizamiz akalar. Shipak o'taman. Qani, qani. Bizga sholpillamaydi. Sal qotyapti. Sakraganda o'tirib olish kerak. O'tirdik. Pastga tushdik. Qani. Abu sherik. Akang yorib qo'yadi. Meni o'ldirganlaring uchun. Orqada ekanlar, meni kimdir otdi. Tepadanmi? Yordam so'ramoqchi edim. Abo'ldi, o'ldim, akalar. Ko'ramiz. Abi ham o'ldi. Xolos, yutqazdik bizlar. Shi. Qoq qo'ydi gör. Kim menmi? Hay, men bo'lishim kerak-ku. Shunda qaranglar. Baha. Yorib qo'yaman. Ashi. Akala. Menimcha bugunga yetadi deb o'ylayman. Albatta kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib unutmang. Sizlar bilan xuda qolib, bahramcham bo'ldim. Hammaga rahmat do'stlar.